Allah alloh taboraka va taolo o'zining kalomi sharifida bizlarga shunday bir marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Man amila solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولا نجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. Ushbu muborak oyat kalima Nahl surasining 97-chi oyatlari ekan. Alloh taboraka va taolo bizlarga mehribonchilik bilan muborak oyat kalimada shunday deyaptiki: Kimki xoh u erkak kishi bo'lsin, xoh ayol kishi bo'lsin, mu'min bo'lgan holatda, ya'ni Allohga iymon keltirgan holatda solih amalni qiladigan bo'lsa, o'sha insonga biz yoqimlik hayot baxsh etamiz. Va ularni o'zlari qilib turgan amallarni eng go'zal amallari barobaricha ularda biz mukofotlab qo'yamiz deb Alloh aytayapti. E'tibor beraylikda, mana bu holatda siz biz mu'minlarga Alloh taolo iymon sohibi bo'lganlarga qanday va'da qilyapti? Ya'ni mu'min kishi deganda, kishi deganda bu erkak kishiga ham, ayol kishiga ham kishi deb yuritiladi. Bu joyda ham man degan kalima, kimki deganda o'zi ham erkak kishini ham ayol kishini ifoda etadi. Yana oyatni davomida min zakarin aw unsa, ya'ni xoh erkak kishi bo'lsin, xoh ayol kishi bo'lsin, ular solih amallarni qiladigan bo'lsalar deb Alloh taolo aytayapti. Endi solih amal deganda hammamiz yaxshi bilamizki, bu badaniy ibodatlarimiz ham solih amal hisoblanadi. Ya'ni o'qiyotgan namozimiz, tutayotgan ro'zamiz, masalan umra qilayotgandirmiz, haj qilayotgandirmiz, masjidlarga mana kelib ketishligimiz va hokazo, shu badaniy qiladigan ibodatlarimiz yoki tilimiz bilan qiladigan ibodatlarimiz, Allohni kalomini o'qiyapmiz, zikr qilyapmiz, Alloh taologa masalan hamd sano aytyapmiz, shukrlar qilyapmiz, bu tilimiz bilan aytadigan zikrlarimiz, birovlarga amr ma'ruf nahiy munkar qilsak ham, farzandlarimizga pand nasihat qiladigan bo'lsak ham, tilimiz bilan qiladigan ibodatlarimiz, bular ham solih amal hisoblanadi. Yoki puli mablag'imiz bilan zakot beryapmiz, yoki qurbonlik kunlarida qurbonlik so'yapmiz, yoki bir boshqa puli mablag'imiz bilan moliyaviy ibodatlarni qilyapmiz, har holatda demak solih amal deganda umumiy ma'noda shularni biz tushunmoqligimiz kerak.